Ko'rasizlar, yila bugun aytyapman-ku. Mazaq tomosha qilasizlar. O'tgangi partiyada ham dust-dust bo'lib ketib, potlab ketdi. Bu safar ham xudo xolasa banglatamiz. Sababi mollar yaxshi, arqoldi kelishgan. Misol uchun 100 ta, 200 ta mol ichida ham kerak bo'lsa, 50 ta mol ichidan terib-terib o'zlari yoqqanidan arqoldi kelishganlaridan olib kelishyapti. Eng qizig'ini aytaymi, 2 ta angusimiz bor. Videoni oxirigacha ko'ring, ammo gigant angusilar. O'zim ham asa qiziqdim bu angusilarga, bitta savdoni qilib ko'rdim. Video davomida balki mana savdo qilib ko'ramiz, xudo xolasi berib qolsa olib ketamiz, mollarimizga qo'shib yuboramiz. Inshaalloh. Lekin mana shu yerdan bir 2 ta, 3 ta novosi ham qiziqib, nima qilib turibman, balki video paytida olishimiz mumkin. Videoni oxirigacha ko'ring. Hammaga assalomu alaykum. Sanjirbek Buskadan hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning hurmatiga gular, seshanba kuni 24 sentyabr 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchqoy mahallasidamiz. Hurmatli gular, xudo xolasa Nodir aka videoga kelganmiz. Bu yoqda obzorda sekin Dilora hojim bilan obzorda boramiz. Nomerlar ekranda, qo'yiladigan nomerlarda WhatsApp, Telegram bor, onlayn savdo ham qilib berishadi. Lokatsiyalardan Telegram kanalim bor, Sanjarbek uzun nomlangan, o'tib obuna o'qisanglar. Xudo xolasa lokatsiyalargacha qo'yib qo'yamiz. Kelasizlar, dastavkalarini xudo xolasa Samarqandgacha, agar qo'yg'usi yo'q hammasini olsangiz, yana ham uzoqroqqa qilib berishadi. Ammo akalar shu yerda, o'yda. Ay, tolda orqasida bor-ku. 2 ta yomon turibdi. Assalomu alaykum. Dilyozjon. Sanjarxon aka, keling. Hozir aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Zo'r. Obunachilarga alingalik salom. Rahmat. Joningiz omonmi? Zo'r aka. Kayfiyatlar qalay? Kayfiyatlar a'lo. O'ta chiroyli. O'ta zo'r. Mollarimiz zo'rlardan keldi. Xudo xolasa. Hammasi yebishi yaxshi. Yebish sog'ligi zo'r. Ko'rdik yebicharini. Bo'ldi. Sinovdan o'tkazib oldingiz. Sinovdan o'tkazib oldik. Aslida bu kecha chiqarishimiz kerak edi, lekin bitta sinovdan o'tkazib oldingiz. Ha. Kasallik, masallik o'bo'lgan. Bunaqa narsalardan umuman xijolat bo'lmay olishaversin. Bo'ldi. Bunaqa narsasi yo'q. Xudo xolasa. Mana o'zlarining uylarida hurmatli ko'lar, bexijolat o'zining uyiga kelib olib ketasiz. Nomerlar aniq, ismi aniq. Xudo xolasa akalarimiz hammasi mana bemalol kasallik, masallik degan narsa yo'q. Yana bitta narsa, uyingizda kasallik bo'ladigan bo'lsa, mahalla o'rtog'ingizda mollarni emlatib qo'ying akalar. Har bitta molni 30 mingdan, 20 mingdan, uzoq bo'lsa 50 mingdan emlab qo'yishyapti. Emlatib qo'ying, dorisini qildirib qo'ying. Har xil kasalliklar, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Shunday qilib qo'ysangiz. Lekin bu mollarda unaqa narsa yo'q. Bemalol ko'ngilni xotirjam qilib. Turini ham olib kelib ko'rsatib olaversin. Xohlasa doktorni olib kelsin. Xohlasa doktorini olib kelsin. Bo'ldi. Ko'rsatib olaveradi, bexijolat. Qonidan olib analizini qo'yaversin. Analizini ham qo'yaversin, bexijolat. Bexijolat. U doktor kelib, u yoqni ushab, bu yoqni ushasa ham ular achchig'i kelmaydi. Bemalol tekshirib olaversin. Mana o'zlarining uylarida kelar, xohlasa. Birinchi angusilardanmi yo bulardanmi? Endi bulardan ko'rsatavering, angusni oxirida bomba qilamiz. Bo'ldi, xohlasa. Menga berasiz shekil oxirida. Xudo xohlasa beramiz, endicha qo'shasiz-da. Bo'ldi. Qaysi tomondan boshlaymiz, Dilyor? Mana bu yoqdan boshlayveramiz. Bu tomondan, ha? Ketdik bo'lmasam. Jupchi qo'yib chiqib o'rasizlarmi? Ha, men 90 deb chiqib o'raman har doimgidek. Bo'ldi. 90 sizda, Jupson nimada? Jasurbekda. Bugun ham bellashamizmi? Ha. Kimni buqasi bo'ldikka? O'zi ko'rindi-yu mana, boshidanoq. Olib kelavering. Olib keling. Hangisidan qarang. Ammo haqiqiy tozasidan. Rasi ishqim ketdi bu qolariga. Dadam aytgan. Bir narsaga qiziqdingmi, gazini bos deyishgan. Lekin bu ham yo'q. Hisob-kitob bilan hozir ko'ramiz, sekin. Ya, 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 hojim. Yo, yo. Yeb qo'ydingiz-ku. Bu yoqdan, bu yoqdan, mana, mana. Yeb qo'ydingiz-ku. Mana, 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 mana. Tak, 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 tak. O'zingiz, o'zingiz bos. Mollarni qara. Ko'kragiga. Mollarni belini olib qo'yaman senga. Ko'kragiga qarang. Bu qani. Hojim. Mollarni belini olsangiz o'z gapiradi. Qoldimmi? Ha? Yutqizib qo'ydingiz-ku. Jasurbek bo'ydoq. Buqasi yo'q, ajoyib ekan, lekin go'shtdor buqa bo'ladi, xudo xolasa. Ekinlar asa padagan olma. Ha, ikki boqish uradi oyga. Hoja aka, nima deysiz? Yengil aytamizda, nahnavon bilasiz-ku. Har doimgidek yengil ayting, ana shu 10 mingta, 20 mingta odam ko'rmasin. 500 ta odam ko'rsa, molingiz tugasin. Bo'ldi. O'z maqsadim shu, sotish. Ha, maqsad sotish. Ikkov 26 1/2 ga ketaveradi. Jupiga? Jupiga. Yo'q. To'ppa to'g'riga bering. 26 mi? Men 25, 25 yarim deb maydalashmay, to'ppa to'g'riga 26 ga. Qo'shsin 26 ga. Qo'shmasin. Ana, i boshladi yana bu. Boshlab boshladi, ko'rdingizmi? Ketdi gapingizni oldim, ketaverdi. Ketdimi 26 ga? Bo'ldi. Toto deylar. 26 millionga ikkalasi dastlabkacha. Toshkentgacha. Toshkentgacha. Bo'ldi. Cha. Ikkinchi novoz Yasirbekda.
Qani? Xudo xolosa. Bu safar kimniki endi? Haddamida biznikida. Yo'q-a? Ha. Endi bizniki endi. Bizniki o'ziga shogird ham qo'y. Uy, bu vashdiki-yu. Tak-tak-tak, o'zingni bos. To'qol. To'qol. Tak-tak-tak-tak-tak-tak. Ajjon. Bu to'qolni yutga chiqib qolyapti-da. Bu tursin, otma bu, otma. Qiziyapti. Ana qani, haqiqatan ko'proq shekin. Men maqtamayman, o'zlar ko'ravlar. Bu qani, ha? Ha. Usta shogirdlashyapti. Meni molim zo'rmi? Kallalarni qarang, notkallar-a bizniki. O'zingni ko'rsat, jonivor. Ha, jonivor. Nechi pul ekalasiga? Ekalasiga 27. 27? Hmm. Yo'li bor. 13.5mi? 13.5dan. Kami bor. Kami bor. O'shunda nega ekalasini qo'shib olsa 26 dan ketaveradi. 13danmi? 13dan 52 bo'ladimi shunda? Adashmasam? Ha. 52 bo'ladimi? 52ga 53 bersin. Yo'q, 1 million qo'shyapsiz. Bo'pti, 52ga qo'shganingmi ketdi. Qo'shmasin, bitta musofirda akamiz telefon qilsin. To'ralasiga sakrasan qilib bering. To'ralasigami? To'ralasiga. Bo'ldi, baraka. Agar ikkalasiga bo'lsa jichcha qo'shadi. Ikkalasiga bo'lsa qo'shadi. 26 ning ustiga jichcha yuradi berasiz. Aha. Sotavering Jasurbek. Qarang, Jasurbekda 4-chi novoz. Dilyojondagi 3-chi novoz. Dilyojonda faqat 90 kelyapti. O'shani e'tibor olib qo'yinglar. O'zingizlar desizlardan qoladi. Bo'ldi, qoladi. Bo'ldi. Mana angusilarni ko'rsatayman sizlarga. Buni qarang aka. Shular hozir chiqadi tashqariga. Tashqariga chiqqanda ko'ring aka. Salkam 500 dan kelar, salkam. 450 dan yuqori mana ovozlar. Rasa yo'qdi, men bu qolarim bilan rasa panda ular. O'shanga qiziqdim. Ikkalasini hali kurak yormadi. O'shanga yaman qiziqdimda bu ovoz ikkalasiga. Hali yem yemagan, eng qiziq qonli osil yotibdi. Obotas jichchi yem bilan qon totib oladi. Bu qolat tayyorda, xudo xolosa. Ammo matgacha boqish kerak. Men matgacha men quvon haytgacha boqib o'radim nimaga. Ikkalasi kelish qosiga olib ketaman. Kelish qosiga olib ketardim, mayli. Lekin salkam 500 kilo edim. Endi taxminan men shunaqa ko'ryapman. Kam kesa 450, bo'lmasa 480 shunaqa atrofida yana ovozlar. Kam kesa. Bu balki 500 kilodan oshiqdir. Yo, kelyapsizlarmi? Kelyapmiz. 5-chi novoz sizda? 5-chisi menda. 5-chi novoz sizda. 6 sizda. Hay, Jasurbek yutqizdingiz. Ha, aniq yutqizgan o'zi. O'zi har doim yutqizyapsiz, uning tarafini olyapsiz-da. Ha. Qani? Turaverakan. O'va, novoz turishga ham bog'liq-da, o'sha. Endi orqaga tushmaganda bular. Ha? Orqaga tushmagan. Undan qarang. Ko'kraklar, ko'kraklar, o'z ko'kragini ko'rsatyapti. Ko'rdingizmi? Sizniki tozasizdan-da mana. Ha? Tumshuqlarni ko'ryapsiz. Oq tumshuqdan, ha? Oq tumshuq. Bitta etini ko'rsating-chi, terisini. Bo'ynida yo'q. Mana teris. Mana. Ha? Qani. Keladi. O. Esiga. Bo'lay degan. Yetdi ekan. Ayting. Boqqanda bilib olaveradi. Albatta, boqqanda bilsin. Haligi gap bor. Bastan gapiraman-a. Egasi uyda buqa bo'lsin. To'ppa to'g'ri, yebichsi sog'ligiga javob beramiz bir haftaga. Ko'rari bor, sog'liklari zo'r. Aha. Behijolat. Ayting. Ikkalasimi? Ikkalasiga. Bular endi 27.5 demayman, 27 ni o'ziga ketaveradi. Jichcha o'tib bering. Yo'li bor, ozgina yo'l bor. Obunachilarga chiroyli qilib berasiz. Ha, bo'ldi. Telefon qilishaversin. 6-chi novoz sizda, 5-chi novoz sizda. Aha. Totavering, sekin tortib-tortib. Es. Jasurbekda buni bog'bog'lar o'sadigan yomon go'shtdan novoz bo'ladi, mana shu bor. Ha, hoji yutibdi. Yer jonim bor. Demak, 7-chi novozimiz chiqyapti. 8-chisi Jasurbekka ham kelyapti. Bu safar menda yana. Yana sizmi? Aha. Endi ko'rasiz mana. Shoshmay turing. Molni qarang, gazini qarang buni. Shoshmay turing. Mana. Molni qarang. Shogird kelyapsiz. Yo, kelsa ham baribir, kelmasa ham baribir mana. O'zingiz ko'ring mana, endi turishini qarang. Nima deyapti bu? Uni qarang. Shogirdingiz gapira olmay qoldi. Ye. Ovozi ham chiqmay qoldi-yu uni. Belindan o'shashda boshqa ish qolmay qoldi. Molni qarang. Yaxshi, barakasini bersin loyim. Birinchi o'rinda. Egasini uyda bo'lib buqa bo'lsin. Bular Sanjoxon aka ter somanam yeydi, sulusi ham yeydi. Yeydi, ha? Ko'rib oldingizmi ikkalasida? Ha, ko'rib oldim. Bo'ldi. Sulusi ham yegizdirib ko'rdik bunga. Juda yaxshi. Behijolat. Alqonga tushmagan akalar bular. Tog'di buqalar akalar. Bo'sh yurib. Ha. Rasa yeydigan xonasi kelgan. Bo'laman deganda bo'ldi. Ayting, ikkalasiga. Bularmi? 28 ga ketdi. 27 ga ketdimi? 500 o'tib berasiz. Yo'q, 27 ga qo'shadi. Hali gap o'zingiz aytasiz-ku. 250 dan qo'shib beradi, 27.5 bo'ladi.
Bo'ladi. Bo'ladimi? Bo'ladi. Ko'p ham ko'p, ha? Ha. Ozi shirin. Ozi shirin. Xolosa. 7-8-chi novvoz, 8-chi novvoz kirib ketyapti, ko'ringlar. Buqalarga o'zingizlar ahamiyat beringlar. Hamma yo'g'izni ko'rsatyapti, yurgizni ko'rsatyapti, yetalab turgan joydan ko'rsatib qo'ysak bo'ladi, lekin erinish yo'q, vaqtimiz ketsa ketsin. Akalar, sizlar uchun ko'rsatib beryapmiz. Bo'ylar mana shunday bo'lsa 1.20 dan kam kelmaydi, xudo xolosa. Ha, bemalol kelar 1.20. Ha, jonvonlar. Bor. Joying. Ketdik. O'zi sekin baqira kelyapti, shogirdingiz. Uzoqdan. Shuta. Nima bo'lyapti? Hali turib bersin, uni ko'rasizlar-da mana. Mallasini olibdi-da, mallasini. Yetkildi, ochib olibdi, novosi bor. Tak. O'zingni bos. Bunaqa qiling. Bunaqa qiling. Novos ko'ryapsizmi? Ha, endi biz ham demay turamiz-da endi. Endi qarasiz-da. Ha, bitta ko'kraklarni ko'rsatib qo'ying. Xo'p, qo'yinglar. Bunaqa qiling. Tili chiqib qoldi buni ham, ha? Shogird avjida, shogird. X. Qarang, X. Ajjonov. Mana bu qani qarang. Ammo bo'y vaqti xudo xolosa bir xil ekan, ha? Behijolat, ha. Uni qarang. Bo'shligini ko'ryapsiz. Boshini qarang, bo'shligini qarang buni. Zo'r. Qopqoqlari kerak. Ayting, ikkalasiga. Bular ham ketaverdi. Nech puldan? 28 ga ketaveradi. 28 gami? Ha. Hali ikkita bor-ku. Ha. Ikkalasiga qo'shib olsa-chi. Ikkalasiga qo'shib olsa 54 ga. Ye unda. Nimaga? 10 hamni bo'lib qoladi. 10 hamni bo'lmaydimi? 10 hamni bo'lmaydi. 54 ha? 10 hamni bo'lmaydi. 10 hamni 14 dan bo'ladi. Yo'q, 14 dan bo'lsa yo'q. Yo'q. 58 bo'lib ketadi, yo'q. Hayri bor. Hayri bormi? Bor. To'rtalasiga necha pul aytasiz? To'rtalasiga son ayting menga. 57 ga beraman, bo'pti. 56 bo'lsa? Aha. Necha pul bo'ladi unda? Bilmayman. 13 million 750. Ayrish qo'shishni bilmayman. Siz bizga 55 ga bering bo'ldi. 13 million 750 dan bo'lar ekan. 55 bo'lsami? Ha? 57. 57. Men do'zratmanglar, menja. Hisob-kitob. Bu egasi telefon qilsin. Sizdan nechinchi novoz? 10-chisimi? Yo'q, adashdingiz. Ya, 10-chi novozsiz, to'g'ri. Menda 9. Sizda 9. Men adashishim qiyin bo'ldi. Bo'ldi, totinglar. Telefon qilish olsa yo'li bor. Xudo xolosa, yo'li bor. Yo'li bor. Gaplashadigan joyi bor. Savdosi bor. Chu. Ketdi. Menda chaqinga tushmaganda. Ketishni ko'ryapsizmi, ketishdi aka? Bu qolar aka telefonni qanaqa ko'rinadi bilmayman, lekin bitta ko'zingiz bilan ko'rib oling, doza mazza qilasiz. Ha, xudo xolosa mazza qiladi, vallar. Shunda 11 12, 13 14 15, ha, to'g'ri. Ha, xo'sh, hozir 13 14 chiqyaptimi shunda? Belgilash chiqadimi? 11 12 chiqadi. Ayo, 11 12 chiqadi. Ha, to'g'ri. Bu qora sizda chiqadigan malla yana. Yana. Hadam kerak, menda yaxshisi, ha? Hozir chiqorsa ko'rar. Qanday gaplashamiz? Ha. Chiqqanda gaplashamiz, xolos. Voy, yomondiki ekan. Chu. Yana ovoz tatil ekanmi? Yuklar ham ko'kraklar yorib olibdi ovoz. Ko'krakda ochib yegandan, yegandan-da bu. Chu. Mana qarang, qo'ylar. Choy baqat tayyor bo'lar. Xudo xolosa. Xudo xolosa, molni qarang. Ajjon. Ajjon bor. Loyim baraka topib shursin o'g'illar. Jasurbek. Ustingiz gapiryaptimi? Ha? Ha, yutdingiz. Mana ana ovoz qiling. Ko'rdingizmi? Ha, ustasi gapiring. Ha, nima deyendi mana? Nima gapirmay qo'ydingiz? Menda, mendagi zo'rda baribir. O'zimdagi. Ayting pullarini. Nech puldan? Bularmi? Aha. Bular 28 ga ketaveradi bular ham. 28 gami? Ha. O'tib berasiz baribir. Yo'li bor. Aytilgan narxlarda baribir kami bor, akalar. Kami bor. Qarashib, boshqa qilib, nima qilib? Hayri bor, hayri bor. Boshqa narsa emas. Akalar, aytilgan narxlar kami bor, kamini qilib berishadi. Xullas 11-chi novoz Dilor Hojida, 12-chi novoz Jasurbekda. Torting. Ofshiga ham bitta chiroyli qo'yib berasa, ha, bomba bo'ladi oxirida. Sizda asosan hozir optun savdo ko'p bo'lyapti. Aha. Asosan optun savdo. Tas video chiqqandan keyin yarim soat, bir soatdan keyin yushib baraka ketyapti. Yana 30 daf qilib berishyapti. Video chiqmagan mollardan bo'lyapti orada. Tas xullas. Endi bizga 13 14 chiqadi. Oxirida bitta ana kachugimiz chiqar ekan. Shunaqa gaplar kelar. Hozir bu ikkalasini yetishadi, olib chiqishadi. Hozir bitta keyinidan mana bu qolaga o'tamiz. Bering men aytgan pulga.
Unga endi biz ham icha foydalansak sotamiz-da. Kelasini. Sizga men aytgan narsadan foyda qolmayapti-da. To'g'risini aytavering. Endi aka, ozroq bo'lsa ham qolyapti, endi aka icha bor. A men narsaga so'rayapman-da, o'shanchada. Endi sizniki icha. O'zimizniki sizlarga bermasak ham. Bo'l, hoz. Bular chiqsin gaplashamiz. Bo'l. Nayrlar chiqavsin. Gaplashamiz. Ammo men ham yaxshi savdo qilib qo'ydim. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Kimda ekan endi? Ho'p, boshlandi-ku. Ye, kimda bo'la? Bo'yin o'chalikka ahamiyat bermaymiz, biz ko'chatga ahamiyat beramiz. Ha. Buni uni qarang. Ya, ya, ya. Ha. Ko'chat, ya. Ya, ya. Kimda ekan? Ayting. Terisini qarang, uni terisini. Jasirbek xafa bo'lmang uka endi. Mana, uni qarang. Buni uni qarang. Buni. Ha? Olib kelinglar. Olib kel. Ha? Mana yangi shogird ikkalamiz. Yangi shogird qo'shib qo'ydi-yu. U ham endi zo'rini yechib oldi-da. O, o. O, ana. Bu qani qarang. Yomonini ko'rasiz. Eh, hammasi zo'r, loyim. Egasi uyda buqa bo'lsin. Qaranglar. 13-chi novoz, 14-chi novoz, 15-chi novoz. Ukamizdagi 15-chi novoz xudo xolasa. Uchalasiga bitta mana. Zo'r bo'lib ketdi bu yog'i. Uchtasiga ketdi 14 yarimdan. 14 yarimdanmi? Hop, bo'lsa. Dong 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 53 yarimmi? Yo'q, qanaqa 53 yarim siz? Ye? Ha. Ustingiz g'alatmasmi? Nechi pul bo'ladi? Bilmayman. Umuman bilmayman. 43 yarimmi yo? Biz nima desak edi bizni? Bo'ldi, qarang. Siz 5 tomonga aytmayapsizlar. 3 tomonga naq aytyapsiz. Bo'ldi. Qarang. 42 million so'm beradi. 42? Aha. 14 dan bo'lib qolardi-da unda. Ha, juda hisoblashni bilasizlar-ku. Jichcha oshiq aytib qo'y. Ha? Sotib qo'ydi ular. Jichcha oshiq aytib qo'y, xolos. 52,5 deb. 10 million. Ye? 10 million oshiq aytganingiz jichchami? Jichcha oshiq aytib yuboribman-da. Bizga 100 ming ham pul. Ha, ye. Novos qarang. Oma ko'chat ham manga. Oyoqlar ham stakan piyoz. Nech pullar? 52 bo'ladimi? 52? 52 ga qo'shsin yuradi. Qo'shmaydi oxiri. Ketdi bir joyga olsa. Bering qo'ldi. Labizda? Qaytishi yo'q. Salaqangacha dastak yaqib beradi. Dastakasi bor. Baribir. Joningiz sog' bo'lsin. Totinglar bitta-bitta. 13-chi, 14-chi, 15-chi novoz mana hoji boladagi 15-chi novoz. Davas ketdi. 14 million so'mdan kelar. Bir joyga. 14 million so'mga. Bitta joyga. Ha? Samarqandgacha dedik-ku, qanaqa u shogirdizcha shu sur chiqib qoldi. Aqib beramiz. Aytdim, qaytdim yo'q bizda. Bo'ldi. Buni qarang shogirdni. Test o'tkizib, dastakni yarim kesib qo'yapti. Qaytgacha. Nega? Qarang. 15 tani bitta joyiga. 15 tani bitta joyiga. Keyin anguslarga o'tib ketamiz. Anguslar yechavdinglar keyin. Nechi bo'lachini taxmin qilib qo'yaman, hozir. Boshini nechib aytdingizmi Semkada? 26 yarim. Bo'ldi, aytavering. Ketdi 14 million. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Boshqatdan ayting. 100 dan o'tdim. Yo, boshqatdan gapiring. Ketdi nech million 800 dan. Yo'q. Ketganish yo'q, yo'q, yo'q. Nimasizam endi? 700 dan dedingmi? 800 dan. Ha, shunday, ha, 800 dan bo'l, shogirdni gapini oldim. Yo'q, ey. Unaqa demayman, bitta joyga. 13,5, 13,5dan qo'shing. Qo'ldi bering. 13,5dan. Yo'q, 13,5dan bo'lmaydi. Ey, tavakkal 13 million 600 ming so'mdan Samarqandgacha dastavka sizdan. Bizni qo'shgan nomat. Yo'q, unaqa. Qo'shadi. Yo'q, qo'shmaydi. Ketdi nechi 7 dan o'tgan safargidan 100 ming kamidan yozib qo'y. Ko'rdingizmi? Siz ustida bosib o'tib ketyapti. Sen ketdim 13 million 700 dan shunday gapini. Yo'q, yo'q, yo'q. Shogirdingiz o'tgan joyda siz o'ta olmaysizmi? Yo'q, endi o'zi gapirib qo'ydi-da bu. Bomba qilib qo'ydi. Bitta gapirib qo'ying bo'ldi. Bu gapiralma to'g'risi. Yo'q, shogird yangi. Siz ham gapiring, nima tur olmasan. 13 million 700 dan ketdi. 600 dan. 600 dan Sanjarxon aka qo'shadi. Telefon qilsa o'zi so'rab olsin. Ha, telefon so'rab olsin. Baribir aka. Anguslar olib chiqinglar. Mana shu anguslar o'zim olib ketaman men. Olib chiqinglar-chi. Yetelanglar. Qulog'i kaltasi bor ekan, quloq uzuni bor ekan, ha? Quloq kaltasi Yasubek sizdami? Ha.
100% yüzge yüzlere maçlar bular. Abi yedi nengüsler. Çıkacak bir dakika. Tak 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 tak. Ay tepkanın bu novaslar 500 dolar bir yolda. Tahminen ha. Vay canı var. Maşallah. Haydi. Ana bu kadar. Bular da köp mahtaşlı gereği yok bana. Ana bu kadar. Beşerler künceler ne maddeyim bilmiyordu ha bular ha? Yok bular künceler görmeyken hali bana. Fakat kepeği bilen somonda tutuyen şekilde bular. Ha. Kepek bilen şunda akı bugün bu. Kepeği bilen. Ha. Künceler ise tonla olup getirdi bular. Oldular ne kadar? Aytin. Yakın kıyıta ben. Yakın kıyıta aytin. Ketti 51 milyon ge. Yok yok. 50 milyon deyin. Kamı bağı deyin. Ketti 50 milyon ge. Tarazge koyu bir de saçı. Tarazge hem koyu bir oramı. Neç bundan koyu biraz? 50 milyon. 50 milyon mı? Ha. Ötü biraz. Yolu var. İlk elersen olsa dastapkası kaç geçen ki biraz? Toşken geçe dastapkası. Toşken geçe ha. Ya bizde Samarkandlı akalarımız var da bitti. Dilyorjon, Samarkandlı ile bundan kapı kolay kurganda. Şuyu. Birodar, men oldim deydigan akalarim bor shunaqa. Beraveraman Samarqandga. Voy jonivar, onam bu qani ko'ryapsizmi aka? O'shanga qiziqdim-da men boyaga. 51 millionga Samarqandga to'lab borib beraman. Aga, mana shu turishda qip qizil kallasi oppoq grefot bo'lganda aytgan pulingizga shunday og'iradim o'zim. Men o'zim bilasam, grefot. Ha, grefot haqiqiy ishqozimi. Men aytgan pulga ham berasizmi? Yo, siz aytgangacha to'g'ri kelmayapti. To'g'ri kelmaydimi? Cha qo'shasiz unga. Dadam sokakta pul sorasın. Özüm pulum. Bunlar hali buzoq. Buzoq bilaman, tishini ham ko'rdim. Ha. Ammo yuzga yuzlari. Akalar aytdim, yana bitta qaytaraman. Qaranglar. Noyabr, dekabr, yanvar, fevral, mart. 5 oy. 5 oyda o'zi siz aka dahshat qolasiz bo'ladi. Lekin men maqsad buni shunday ko'tarib, Qur'on hayotgacha boqmoqchi maqsadda shuna qoldim. O'zim bu qolam hozir shuncha shu darajada. Shunday qo'shib yuradi, nasa paradi. Oğul buzup çıkarttı işini kim bular oğul akıllı olgandan ki. Benim oğulum işsiz yıkırıp çıkardı. Bulaman dedi gellerden de. Benim oğulum işsiz yıkırıp işsiz yıkırıp çıkardı bir yiyeyim oğul. Bunun üstüne yaman ya da onunki ne olur mu? Ayo ya kızganı koyarken üstüyüz. Üstüyüz kızganı koyarken. Yüzge yüzü minde turup diyor bana. Oluydu onu. Cingelek saçı. Ha. Cingelek saçı. Siz kellesine bir lo seveyim olardım bana. Angüslardı. Yüzge yüzü ben şimdi kabul aldı. Bilme gelle bilu olsun. Aytken pulum yerine 1 milyon koştum. Yo. Ha? Cevap. Biraz mı? Cevap sen Cerhan. Aytı da oraya. Ne iş bakı yanında? Halkı yok. Yeterim var orada. 46 milyon bu oldu. Biraz mı? Yok. İki dersi cüppü gel. 46 gibi bir almayayım. Bir almayısa? Yüzül gesül. Yok. Dastaf kes özüm için. Nah pul boptu. Nasıl yapmayayım? Yok rahmet. Dadamdan bunu zaplı olamam. Bir diz mi 46 gibi? 46 gibi bu miydi? Bu miydi ha? Yok. Benim var. Şunca adamla olamam. 46 gibi kuşağıdı da iyi. Hali bor. 3 millionni savdo qilyapman. Rahmat. Mollar ham arziydi. Zamonimiz 27, 28 deyotmadi. Bo'lishini aytib qo'yaldi u ham. Yo'lida. Keyin safar sho'mga chaqirasiz. Aha. Yo'q, men ham vaqtim bo'lmayapti, turaveraman. Mana, mana, ko'ring. Nima deyapti bu? Ish, ish. Bizni savdo u anaqa. Boshqa narsa. Ko'ngil, agar chopgan bo'lsa bering. Yo, unga qo'shadi. To'g'ri kelmaydi unga. Bo'l, bo'l, to'xtatding, to'xtatding. Qulma degan ko'lar. O'zimiz uchun shunday savdo qildik. U yog'iga qo'shadigan bo'lsangiz, moli bilan sizlarniki. Bemalol savdoni qilaverasizlar. 50 million so'm kami bor deylar. Birinchi 51 dedi, 50 aytaverding desam, mana shunaqa qilishdi. Bemalol ko'raveringlar. Lekin bu mollar telefonda sizlarga qanaqa ko'rinyapti, bilmayman. Sog'liklari 100% javob. Ammo yuvosh ekan-da novoslarda. Ha, yuvosh, yuvosh. Sizga ham shubhoz bo'ladi bu qo'llar. Mana ko'kraydi, qarang. Ularni qarang, ularni. Ustiz. Siz mana shunga qilavering. Ha, o'shani qilaveringlar, o'shani, o'shandan. Biz qarang. Ha. O'z Jasurbek faqat sizga shunaqa ko'chat yomonlar tushar shekliga. Ha, buni nima aytyapsiz? Yuzga yuzi menda turibdi, deyapman sizga. Qovoqsa men. Yo'q, endi to'xta, men uni olyapsiz-da. Voy, mana ko'kraydi, qarang, haqiqatdan. Mana uni qarang. Voy. Oyoqlarini qarang, oyoqlarini buni. Endi. Ha, bering. Yo'q, unga bo'lmaydi. Hurmatli ko'lar, xudo xolosa, hammamizni cholog'imizga Allohim baraka bersin. Hammamizga ham shunaqa buqalardan boqishlik nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Inshaalloh, hurmatli ko'lar.
eng kamida mana shunaqa buqalardan, voy, shunaqa buqalardan 100-100 buqalik. Ha, iloyi. Shunda qassob kirganda, nechta buqang bor desa, 100ta semizim bor deganimizda, ichi o'ylanib qolsin. Loyib o'ylanadigan qassob bo'lmasin. 1000ta moling bo'lsa, olaman deganlar kelsin, ha. To'ppa-to'g'ri. Xolisa, qassob akalarimizdan shu darajaga yetishsin. 1000ta bo'lsa, olaman deganga. Yaxshi niyat qilaylik, hammamizga xudo xolisa bo'ladi. Faqat niyat xolis qilaylik, inshaalloh bo'ladi. Sekin-sekin ota-onamiz duosini olib. Ahoj aka, nima dedingiz? To'ppa to'g'ri aka. Ish duoda. To'ppa to'g'ri. Rahmat akalar sizlarga ham. Iloyim olganlar baraka topishsin. Iloyim. Mollar bizda davomiy bo'ladi. Nima qilishaveradi? Har doim mana shunaqa zo'r narxlarda chiqaring. Inshaalloh. Akalar, bemalol savdo qilaveringlar. 50 million deyapti. Savdoni qiling, xudo xohlasa berishadi. Beramiz xudo xohlasa. Maqsad sotish shu bo'lardi. Chiqarishdan maqsad sotish. Albatta. Lekin akalar baraka topasizlar. Bu mollardan ham bemalol, naglardan ham narxlar zo'r aytdi degan umiddaman. Xudo xohlasa yana sanjab pulingni olyapti, maqtayapsan demanglar. Meni ishim reklama qilish xolos. To'g'ri joy, ba'zi joyda maqtashim mumkin boshqam. Lekin sizlarga yana bir qaytaraman, akalar, xudo xohlasa narxlar o'ta ham chiroyli. Kamdan kam keladi bizga ham bunaqa buqalar. Albatta. Siz ham o'zingizga yaqqanini maqtaysiz-da, yaqmagan bo'lib maqtamaysiz. To'ppa to'g'ri. Maqul kelsa maqtaysiz. Bitta amakilarga tasdiq qo'yinchi. Assalomu alaykum qo'yinchi. Ha, joningga. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling.